İkkalamiz quda bo'lsak. Nima qilsa qilaversinlar. Ajrash kerak bo'lsa ajrashaman. Yegan qayib turibsan. Aka, Behruz aka biz o'ylagan odam emas ekan. O bermaysiz. Mandan nima xohlaysan? Men seni yaxshi ko'raman. Buni bitiray. Shu pichoq uni kutyapti. Nima qilasan? Meni yoqamdan oldi. O, menga qara. Behruz akani ham tortmoqchi bo'lding. Nodir aka. Zulayxo meniki bo'ladi. Baxtli bo'ling, bola. Hali seni sudga ham beradi u. Menga qara. Qaramayman.